Bizga ko'p iltimoslar tushyapti-da o'zbeklardan. Sotishgan, va'da berishgan, 1 yildan keyin 30% ga oshadi, 20% ga oshadi. Ular shunga yarasha puli bo'lgan, olgan, 1 yildan keyin odam yo'q. U endi ular bizga iltimos qiladi, sotib bering. O'zini narxiga bo'lsa ham sotib bering. Eng qizig'i o'zini narxiga ham sota olmaydi. Eng yomoni rassrochka deymiz-ku. Siz sotyapsiz, sababi siz to'la olmayapsiz-da. Tasavvur qiling-da, 30% to'lagansiz, yana 20 to'lashingiz kerak. Siz NOC sotish uchun 50 to'ldirib bo'lish kerak, to'langan bo'lish kerak. Yana qo'shimcha 20 ham to'lash kerak. Endi men olmoqchimanmi sizdan? Men sizga 30 beraman, quruvchiga ham 20 berishim kerak. 50% ni oldindan berishim kerak. Undan ko'ra men ipoteka qilib butgan yo'qganim yaxshi-da, tayyor uy. Siz arendaga beraman, ipotekasini qoplaydi. Logika to'g'ri kelmaydi-da bu narsa. 80% qurilayotgan proyektlarda narx oshmaydi. Meni shaxsiy tajribam bilan. Shunaqa определённый proyektlar bor. Bu eng katta muhim narsasi o'z real estate sohasida 3 ta qonun borda. Butun dunyoda ishlaydigan qonun. Nimaga e'tibor berish kerak? Birinchisi, lokatsiya muhim narsa. Bu narsani 99% mutaxassis bermaydi bu ma'lumotni. Bu juda ham muhim ma'lumotlarda. Siz olasiz, ertaga siz foydaga kirmaysiz birinchi yil. Uni qabul qilsangiz keyin olishingiz kerak. Ya'ni bu sohada kamida 5 yil, 6 yil, 10 yil ishlagan bo'lish kerak. Bu sohada bozorda inqirozini ko'rgan bo'lish kerak. Bu sohada bitta bino sotilib, bitilib, uni qayta sotilgan holatlarini ko'rish kerak. Bozorda talabini tushunish kerak. Qaysi bir quruvchi yaxshi reklama qilsa yoki ko'proq komissionni bersa, uni sotish kerak emas-da. Bu muhim narsalar bu. Investor sifatida siz bu narsani tushunishingiz kerak. Bundan shunaqa ekanda bizda nimaga degan savol kamroq beriladi-da. Kimdir foyda bo'ladi desa, nimaga foyda bo'ladi degandan ko'ra foyda bo'ladi, aniqmi ishonasanmi deydi, ha desa ketaveradi. Ipoteka olishi nevigida narsa. U hech qanaqasiga nevigida narsa u. Siz hali foydaga kirmay, ishlatmaydigan narsangizga o'zi qarzga kiryapsiz. Imkoniyat bo'lmasa sotish kerak uni. Uni bank qilib yo boshqa narsa qilish nelikvidniy. Men maslahat bermayman. Uni sotib olish kerak. O'zini narxiga bo'lsa ham, tikkan pulingiz bo'lsa ham qaytarib olishingiz kerak. Quruvchi kompaniyada bankrot e'lon qilsa yoki shunga o'xshagan holatlar bo'ladigan bo'lsa, davlat Dubai Land Department u proyektni auksionga qo'yadi. Auksiondan olgan kompaniya davom ettiradi. Решение shu. Qonun bo'yicha quruvchi kompaniya 6 oyga davr kech qolishi haqqi bor proyekt. 6 oydan keyin 1 yillik rental index deydi. Arendasi nech pul bo'lsa shu rayonda shunga o'xshagan uylarda quruvchi kompaniya investorga to'lab beradi. Assalomu alaykum hammaga. Kamina Muslihuddin Hayitboyev mana navbatdagi podkastimizni ham boshlab oldik. Xo'p, bizni birinchi ko'rib turganlar bo'lsa, biz odatda qaysi biznesni yoki investitsiya qilsa bo'ladigan aktiv haqida gaplashamiz, suhbatlashamiz. Va odatda 3 xil mavzu bo'ladi. Birinchidan, bu sohaga investitsiya qilmoqchi bo'lgan insonlar nimaga e'tibor berishlik kerak va nimalardan qochishlik kerak. Va ikkinchisi, bu sohani boshlamoqchi bo'lgan biznesmenlar qanday qilib boshlashlik kerak? Va uchinchisi, shu sohada ishlamoqchi bo'lgan insonlar, ya'ni ish qilmoqchi bo'lgan insonlar nima qilishlik kerak? Ko'proq yoshlar bo'ladi buning ichida. Shu 3 ta mavzu haqida gaplashamiz va bizning mehmonlarimiz ham oddiy insonlar emas, o'z sohasida muvaffaqiyatga erishgan insonlar hisoblanadi va shu biznesni yoki o'z sohasini noldan boshlab qaysidir qismgacha qurgan insonlar hisoblanadi. Chunki biznesda bilasizlar, biznesda doim aqllilar ko'p. Tashqari turib aql bergan insonlar ko'p. Hozir men nomi esimdan chiqib qoldi. Sizlarga bilsalaring tagiga yozib qo'yinglar. Qaysi bir kompaniya ham Dubayda dunyodagi eng katta, eng zo'r biznes coachingni olib kelib siyoh qilib qo'yganda 2 yilda normal bankrot qilib yuborgan. O'shaning uchun biznesda maslahat beradigan inson juda ko'p, lekin mana shu biznesni qadamma-qadam qurgan inson bilan suhbatlashish, ular bosib o'tgan qadamlar boshqacha. Bugungi mehmonimiz ham oddiy inson emas, o'z sohasida mutaxassis. 13 yildan beri Dubay ko'chmas mulkda faoliyat olib boradigan inson bizning akamiz Farruh aka Eminov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat aka. Yana bir bor kelganingizdan xursandman, vaqt ajratganingizdan, chunki 2 yil oldin bir suhbatlashgandik. Vaqt ham o'tib ketib qoldi. 2 yilda aka nimalar o'zgardi? Ko'rinishingiz ko'z tegmasin. Borgan sari yosharyapsiz, bilmadim nima qilyapsiz. Oldingida ancha yosharibsiz, ko'z tegmasin. Rahmat. Bizneslar qalay ketyapti aka? 2 yilda nima o'zgardi? Alhamdulillah, yaxshi. Birinchidan siz taklif qilganingiz uchun rahmat katta. Xo'p, 2 yil oldin ko'rishganimizda juda yaxshi intervyu bo'ldi. Hozirgi kunda biz 2 yil oldingidan ko'ra kengaydik, biznesimizni kengaytirdik. U paytda sizda bo'lsa 50 ta odam edi, hozir. Shu paytda aytib o'tay, men akamizni anchadan beri taniyman. Birinchi saqizda eshitganimda, unda siz bilan ko'rishmagandik, sizni tanimasdim, ancha bo'lib qoldi. Coviddan oldin adashmasam,
unda endi kompaniya ochib turganingizni eshitgan edim. Va keyin 3-4 yildan 2-3 yildan keyin ko'rishdik, gaplashdik. Unda o'zi aytganingizda o'sha bitta ofis bor edi, kompaniya ochib bo'lgandingiz. Bitta ofisingiz bor va 50 kishi ishlab turgan edi. Hozir qaysi ahvoldamiz? Mana unga ham 2 yil o'tdi. 2 yildan keyin qaysi ahvoldamiz? 2 yildan beri ikkita ofis qildik. Mashallah. O'rtacha 100 tacha ishchimiz bor hozir. Bu yil endi planlarimiz katta. Qanaqa planlar bor endi? Bu yilni o'zida yilni boshida O'zbekiston bozoriga kiryapmiz. O'zimizning kompaniyamiz O'zbekistonga olib kiryapmiz. Dubay ko'chmas mulkini O'zbekistonda sotmoqchimiz. Qachon bo'ldi, yetar deysiz? Nimaga bu savolni beryapman? Bizni kuzatuvchilarga aytib o'taman. Bundan oldingi suhbatimiz bor, o'shani ko'ringlar. Chunki unda Dubayga o'sha 10 yil oldin Dubayga qancha $300 bilanmi yoki sizni nima bilan kelgan? $300. Dubayga $300 bilan kelib, til bilmasdan, u yoqdagi musofirchilik qiyinchiliklar haqida, uysiz qolishliklar, ishdan ketishliklar va bitta ish kirish, til o'rganish, ish joyida til o'rganish va sekin-sekinlik bilan o'z biznesini qurib, mana hozir xudoga shukr 100 tagacha, 100 ta ishchiga chiqilgan. Mana shu etaplar haqida gaplashganmiz. O'shaning uchun ko'rishni tavsiya qilaman. So'rab qolaman ko'rishlarini, chunki u yoqda ko'p narsa berib o'tilgan, boshdan o'tgan narsalar haqida gapirilgan. O'shaning uchun savol beryapman. Qachon bo'ldi? Chunki boshda kelganingizda, menimcha aytgansiz, ish topsam bo'ldi deyilgan. Ish topildi. Keyin shu kompaniyani ochsam bo'ldi, ochildi. Keyin 50 taga chiqdi, 100 taga chiqildi. Endi hozir yana qachon bo'ldi deyiladi aka. Odam qachondir ham bo'ldi, yetadi deyilmikan? Men o'ylayman, aytadi-yu, tuya to'ydi, fil to'ydi, hech to'ymaydi odamzod deb. Men o'ylayman, qachonki bo'ldi degani o'sha odamni o'sishdan to'xtagan paytda bo'ldi deydi. Chunki yoshlarda borda bir mashina olsam bo'ldi, yoki men oyiga $2000, $3000 topgan qolsam bo'ldi, yoki oyligim $5000 ga chiqib qolsa bo'ldi deydi. Sizdan har etapdan o'tdingiz. Bo'ldi, yetadi. Yoki boshqaroq bergan bo'lsam, hozir mana ishga borsa bo'lmasangiz, kompaniya yuradi xudo xolasa. Nimaga yana ishga borib yana o'zingizni qiynayapsiz? Bu yerda motivatsiyani qayerdan olyapsiz? Bu yerda bitta muhim narsa bor. Ishga bormasangiz, ish o'zi ketadi degan narsa yo'q. Bu hamma biznesda. Operatsiyonka bu hech qachon o'zi avtomatim algoritm yo'qki, o'zi avtomatim boshqaradigan. Ya'ni siz agar kompaniyani yo bo'lmasam bir ishni boshi bo'lsangiz, siz yurmaydi. Chunki sizning ideologiya, sizning fikringiz, sizning xohishingiz, sizning maqsadlaringiz. Siz uni hech kim qilib bermayapti. O'zbekistonda boshqa targ'ibot ketyapti. Hop. Borsiz, mana siz O'zbekiston targetlari chiqmaydi, menga ham chiqmasdi, endi chiqishni boshladi, borganingizda chiqadi sizga ham. Biznes operatsiyonkada sani chiqarib olaman. Charchadingmi? Biznes egasi yotishlik kerak, biznes ishlashlik kerak. Shunga o'xshagan faqat targ'ibotlar ketyapti. Bunga qanaqa qaraysiz? Biznes egasi o'tirib, qanaqangi qaraysiz? Meni shaxsiy fikrim, bu stabilniy holatga olib kelishi mumkin, lekin o'sish deganda siz o'zingizni shaxsiy ishtirokchisiz, hech qachon o'smaydi. Qurgan narsangiz ham meni shaxsiy fikrim bo'yicha uni stabilniy ushlab turish uchun baribir o'zingizda qo'shilishingiz, o'zingizning ideyalaringiz kerak. Bunga bitta misol, men o'qiganim Henry Ford misolida aytishim mumkin-da. Mana Henry Ford yili esimda yo'q to'shni. Ford kompaniyasini tashkil qilib, sistemani yurgizgan, mashina chiqishni boshlagan, marketing hamma yaxshi ketganda, kompaniya sistemasi naqadar yaxshi ishlashini bilish uchun oilasini olib, kорабльga o'tirib, bir oygami ketadi, kompaniyadan aloqa uziladi. Qaytib kelganda kompaniya to'xtagan bo'ladi. Zavod to'xtagan bo'ladi. Tushunib aytadiki, sistema hali u darajada idealni yetib kelmadi. O'zimizda o'zi yo'qda ko'zi yo'q degan narsa bor ekanda. Mana masalada juda ham ko'p qiyinchiliklar bo'lgani uchun operatsiyonkada biz ishimizda endi raqobat kuchli soha hisoblanadi. Men shu darajaga yetib keldiki, men CRM sistemasini noldan programmistlar yig'ib, shu polniy operatsionkani CRM sistemaga o'tkazmoqchi bo'ldim. O'tkazdim ham. Bu sistema kerak o'zi. Sistema kerak. Bu sistema sizga ishingizni yengillashtiradi, ya'ni byurokratiyani kamaytiradi. Sizda KPI, hozir mana искусственный intellekt, biz CRM sistemamizga tiqyapmiz bu narsani qo'shimcha. Bu narsa menga yordam beryapti. Sistemani, operatsionkani
kontrol qilishga, lekin yangi g'oyalarga hech qanaqa sistema yangi g'oya bera olmaydi. Xo'p, men savollarim to'g'ridan to'g'ri so'rab qo'ya qolaman. O'zimning fikrlarim ham bor, chunki biz ham pul boshqaramiz, ko'chmas mulkka investitsiya qilmoqchimiz, lekin meni ba'zi payt qo'rquvlarim bor, o'ylantirgan narsalar bor. Va undan tashqari ozgina hozir biznes haqida gaplashsak, chunki biznes egasi haqida, undan keyin bu sohaga o'tamiz. Yana bitta O'zbekistonda ko'rdim ko'p narsani, endi O'zbekistonda ko'p aytyapman, chunki bizni ko'rgan insonlar o'zbekistonlik. Matrisadan chiqqan, biznes egasi bo'lgan, kimgadir ham ishlamagin, o'zingga xon, o'zingga bek degan narsa bor. Shu narsani ko'p targ'ibot kuchiga ketib qoldi. Va targ'ibot qilganlarni ko'rsam, oxiri baribir kurs sotish yoki shunga o'xshagan. Siz biznes egasi bo'lib, ham u tomonni ham, bu tomonni ham ko'rgan qo'lim. Ba'zilar endi otasi boy bo'ladi, riskli biznesga kirishib ketadi. Biz endi bu tomonni ham ko'rdingiz. Nima deysiz? Hamma biznesmen bo'lish kerakmi? Chunki rizq Allohdan. Ba'zi payt men qo'shilmayman-da bu fikrga. Shuning uchun sizni fikringizni bilmoqchi edim. Bu meni fikrim, odamda o'zini shaxsiy maqsadlariga bog'liq narsa, bu ambitsiyasiga bog'liq. Birinchidan naqadar riskni odam qabul qila oladi. Ikkinchidan stressni qanchalik qabul qila oladi. Bu ikkita omil juda ham muhim. Biznes boshlashdan oldin o'ylanadigan narsalar. Men o'ylayman, hamma inson, men shaxsiy hayotiy strategiyam shunaqaki, hamma odam o'zi yaxshi ko'rgan ishini qilish kerak. Hamma odam o'zini kuchli tarafini qilish kerak. Masalan, men spetsialist sifatida muvaffaqiyatga erishgan odam bo'lsam, men shaxsan o'ylayman, men shu ishni davom ettirishim kerak, yana ham ustasi bo'lishim kerak. Spetsialist bo'lish boshqa masala, biznes owner bo'lish boshqa masala. Butunlay ikki xil направление, yo'nalish, butunlay ikki xil yo'nalish. Mana meni shaxsiy fikrim bu savolingizga, men o'ylayman, agar odamda ambitsiya bo'lsa, shu narsaga qilish kerak. Nimaga yo'q? Nimaga yo'q? Lekin ko'proq pul topaman yoki men kompaniya o'zim qilsam, aytaylik, agar daromadim ko'proq bo'ladi degan fikrda qilinsa, lutchi qilmagan yaxshi. Chunki bitta narsa borda, men долгосрочный narsaga qiziqaman. Men o'ylayman, biznes ham, odamning reputatsiyasi ham, qilinayotgan ish ham долгосрочныйda bu o'ziga yarasha mashaqqatlari bor. Sabr talab qiladi, lekin uni addachasi yaxshi. Biznesda ham u 2 yillik, 3 yillik plan bilan qilinadiganimiz, men o'ylayman, bu puzir. Долгосрочный deganda bu brend. Nima sohada ish qilsangiz ham, shaxsiy o'zingiz ham agar spetsialist bo'lib, bironta ishda mutaxassis bo'lmoqchi bo'lsangiz, siz shaxsiy brendingizni qilishingiz kerak. Bunga vaqt talab qiladi. Men urg'u bermoqchi bo'lgan joyim shu ediki, mana hozir siz kelgan joy kompaniyada 100 ta inson ishlab turgan bo'lsa, qiyinchilikdan o'tib bo'linganda. Odatda boshida kompaniyasi 1-chi, 2-chi, 3-chi yil ancha qiyinchilik bo'ladi. Masalan, menda restoran biznes qilganimizdan o'tib shu bo'lgan, 3 yildan keyin qiynalib, oxiri o'lib qolgan. Mana shu etapdan o'tib olinsa-ku, keyin o'sha aytilgan narsa bo'lishligi mumkin. O'zingga xon, o'zingga bek. Masalan, hozir siz kuzatib turaman, golfga borasiz, akka borasiz. Vaqtingiz bor. Kompaniya yurib turibdi. Ishxonaga borish kerak, lekin kompaniya yurib turibdi. Lekin bu paytgacha bo'lgan mehnat ham bor-da. O'sha yerdagi mehnatni aytyapman. O'zingiz qaysi ishda ishlagan bo'lsangiz, oylik olasiz, komissiya olasiz, o'xshamasa ishingizni yo'qotasiz, ketdingiz. Lekin bunda o'xshamasa, o'zingiz bilan kelgan boshida 10 ta, 15 ta odam bo'ladi. Ularni mas'uliyati ham siz bo'yingizda bo'ladi. Albatta. Mana shu joylari qiyinchiliklardan o'tib oldingizmi? Yoki eslaysizmi eng qiyin, biz boshlagandan eng qiyin payti? Men o'ylayman, nafaqat men o'ylayman, statistika bo'yicha masalan Nasdaqda ham, Stockda, market, mana siz sohangizda korporatsiyalarda aksiyalarni sotib olinayotganda, meni tushuncham bo'yicha uni tarixini, kompaniyaning tarixini o'rganib chiqayotganda, ko'p holatda meni tushunishim bo'yicha investorlar kompaniyani eng kamida 12 yil ishlagan kompaniya stabilniy kompaniya hisoblanadi deb eshitganman. Ya'ni siz aytgandek turbulentliklardan o'tgan, har xil situatsiyalardan, krizislardan o'tgan kompaniya 12 yil
3 yil emas, 4 yil emas, 5 yil emas, 6 yil ham emas. Chunki mana o'zim 6 yildan beri Dubayda eng katta raqobatbardosh sohada ishlayotgan bo'lsam, men o'ylayman, mana Satyaz golf o'ynaysiz va bu qo'shimcha networking, biznesni rivojlantirish uchun bo'layotgan ish. O'zi menga u sport bilan shug'ullanish yoqadi, u birinchi. Qanday aytsam bo'ladi? Приятность полезен совмещаю-da. То есть o'zim yoqqan narsa hamma biznesimga qulaylik keltiradigan, foyda keltiradigan narsa bilan shug'ullanyapman. Lekin biznes stabilniy bo'lishi uchun men o'ylayman, yana qilishimiz kerak bo'lgan ishlarimiz ko'p. Hop, bo'lmasa hammamiz suhbatimizni 3 ga bo'lib olsak, xo'p desangiz, birinchisi ko'chmas mulk haqida bir gaplashsak, investitsiya bo'yicha, ikkinchisi biznes ochmoqchi bo'lganlar, biznes haqida ham gaplashamiz va uchinchisi ish qilmoqchi bo'lgan yoshlar, ish boshlamoqchi bo'lgan musofirchilikda shu 3 xil haqida gaplashsak, chunki bizni kuzatuvchilar odatda shu 3 xil toifadagi insonlar bo'ladi. Xo'p, Dubay hozir boshida kompaniyasi hozirgi paytda nima ishlar bilan shug'ullanadi? O'sha qisqacha aytib bersangiz, shular bo'yicha savol berib ketaverardim. Bizni hozirgi kunda kompaniyamiz sotuv и arendaga berish bilan shug'ullanadi. Sotuvda biz Dubay bozor 2 ga bo'linadi. Podkatlovan deymiz biz. Off plan. Qurilayotgan hali bitmagan qurilayotgan proyektlar sotamiz. Ikkinchisi tayyor bo'lgan proyektlar sotamiz. Uchinchisi lizingga, arendaga beramiz uylarni. Bundan tashqari biz mijozlarimizga qo'shimcha servislar, ipoteka masalasida yordam beramiz. Uylarda pod upravlение olamiz. Ya'ni investorlar bizdan xarid qilib olgan uylarda biz o'zimiz pod upravlение qaraymiz. Okey, zo'r. Unga o't uyda javob beramiz. Uchinchisi bizda to'lovlar to'g'risida, to'lovlar masalasida ham yordam beramiz. Ya'ni uy olgandan keyin, mana podkatlovan uy olgandan keyin ko'p mijozlar bank shoti bo'lmagani uchun Dubayda naqd pul to'lash olmaydi. Chunki Dubayda quruvchi kompaniyalar naqd pul olmaydi. Bir yiliga $10,000 oladi. Bu odatiy holat, yetmaydi bu narsa. Обязательно chek orqali yo shotdan surish kerak. Biz yordam beramiz. Finansiy operatsiyalarga ham yordam beramiz. To'rtinchidan biz viza masalasida ham yordam beramiz mijozlarimizga. Ya'ni golden viza, investor viza masalan. Xullas, bizga kelgan mijozlarga qo'limizdan kelgancha xursand qilishga harakat qilamiz. Chunki mana boyagina aytib o'tgandek, meni shaxsiy strategiyam bu долгосрочный, uzoq muddatli. Mijozlar bilan ham shunaqa muomala qilamiz. Savollar ko'payib qoldi. Undan oldin keling, yana ham qiziqroq bo'lishligi uchun odatda biz kuzatuvchilarga shu mehmonimizdan sovg'a talab qilib olaman. Majburiy yoki nomajburiy. O'shanga sizdan ham agar rozi bo'lgan bo'lsangiz, bizni oxirgacha kuzatgan insonlar, vaqtini sarflagan insonlarga endi odatda bizda komment yoziladi. Kommentga o'sha kimga mehmon tanlab oladi, o'ziga yoqqan komment yozgan insonni qanaqadir o'zi tomonidan sovg'a beradi. Nima deysiz, qanaqangi sovg'a bersak bo'ladi? Hop, unda komment eng yaxshi komment bo'lyaptimi buni? Endi hozir eng yaxshi komment, chunki siz bizda hozir qanaqa tanlab olasiz? Investorlar bo'lishi mumkin. Keyin sizga ish qilmoqchi bo'lgan insonlar bo'lishi mumkin. Shu ikkalasiga 2 xil beradigan bo'lsangiz zo'r bo'lardi. Meni fikrim odatda qanaqa bo'ladi? Endi siz o'zingiz aytishingiz kerak. O'sha podkast ko'rib olgan insiderini, yaxshi insiderini yozadigan bo'lsa, siz ko'rganda mana shu odamda insider yaxshi ekan deb tanlab olsangiz, o'sha insonni chaqiramiz. Bo'pti, ishga kirmoqchi bo'lgan odamlar bilan shaxsiy uchrashuv qilaylik, yig'in qilaylik. Investorlarga, uy olmoqchi bo'lgan investorlarga Toshkent o'zida emas, Dubayga chaqiramiz. Ya'ni biz chiptasini, samolyot chiptasini biz to'laymiz, bordi keldisini ekonom klassda. Keyin aytaylik 2 kunlik gostinitsasini ham biz 5 yulduzli gostinitsada 2 kunlikni ham biz to'lab beraylik. Dubayda ujin qilib maslahat beraylik shaxsan o'zim. Nima deysiz shunga? Bunaqasi bo'lmagan hali. Juda katta sovg'a bo'lib ketib qoldi. Ishga kirmoqchi bo'lgan insonni kommentdan aniqlab olish oson, chunki olgan insiderni yozishlik kerak, lekin nimani bo'lmasam uy olmoqchi bo'lgan investorda to'g'risi men bilmadim. Agarda bolalar hozir o'ylab turishsa, oxirida aytamiz.
yoki qarang nomer berib qo'yamiz, aloqaga chiqsa o'shani qilishligimiz mumkin. Chunki investor hozir unga mos topolmadim hozir. Bunaqangi savolga men ham tayyor emas edim aka. Yo'q, investorga aytaylik kommenti bu qanaqa bo'ladi? Именно uy oldi sotdisi masalasida qiziqqan savolni bersin. O'rinli savol bo'lsa shuni tanlab olamiz. Bo'l, shu. Zo'r. Bunaqasi bo'lmagandi rostdan. Shunday ikkita sovg'a bo'lyapti. Birinchisi ish qilmoqchi bo'lgan, Toshkentda ham ofis ochishyapti. Ish qilmoqchi bo'lgan inson nima insider olganingizni yozsangiz, yo'qsa albatta intervyuga chaqiriladi. Intervyudan o'tgan bo'lsangiz, qanaqas ish bilan ta'minlanasiz. Dubaydan uy olmoqchi bo'lgan inson bo'lgan bo'lsa, unga Dubay kirishligi bepul va 2 xonali, 2 kunlik 2 kunga gostinitsa ham bepul bo'lgan bo'ldi. Bo'ldi, men o'zimizni bolalarga aytaman, mas yozib chiqardim. Qanaqas Dubayga olib kirish mumkin ikkita ish topadi. Xo'p. Aka, qarang. Biz o'sha ko'chmas aksiya bozoriga, kriptoga va boshqaga investitsiya qilamiz. Va hozir ko'chmas mulkda raqobat kuchaygan. Dubay deb aytib kelinyapti va bizda o'zi investitsiya sohasida o'zingiz bilasiz, Warren Buffett katta gapi bor. Hamma qaysi soha haqida gapirishib turgan bo'lsa, ertadan pulimni yechaman deydi. O'zbekistonga borganimda hamma Dubaydagi ko'chmas mulk haqida gapiryapti. Xo'p. Dubay bozoridan chiqadigan vaqt keldimi? Xo'p, O'zbekistonda bozori, O'zbekistonda investorlari Dubayga talabi, qiziqishi oshdi. Bu yaxshi tendensiya. Nimani evaziga oshdi? Toshkent o'zida ham o'sish bo'lyapti-yu. Endi Dubayda yillik daromad ko'proq, nalog yo'q daromadga, arendadan. Ikkinchidan, uylarda narxlari ham yaxshi oshyapti. Lekin bu hamma proyektda narxi oshadi degani emas. Bu eng katta muhim e'tibor beradigan narsa. Mening shaxsiy fikrim 80% proyekt Dubayda qurilayotgan proyektlarda narxi oshmaydi. 80%. 80%. Bu juda katta son. Juda katta. Bu degani 10 tadan 8 ta odam olib turgan 10 ta investordan 8 tasi fail qilyapti. Ya'ni Endi qanaqa ma'noda fail? Masalan, investitsiya deganda shunaqa tushuncha bor. Odam pulini muzlatgandan keyin, bir proyektga tikkandan keyin u pul ishlash kerak u odam. Masalan, 3 yillik proyektni olib 3 yil davomida siz rassroshga to'laydigan bo'lsangiz, siz har bitta muzlatgan puli siz uchun ishlash kerak. Sotganingizda qanaqadir daromad olishingiz kerak. Aytaylik, agar o'rtacha hisobda Dubayda meni tajribamdan kelib chiqib aytsak, 20 dan 50%, ba'zi bir proyektlar 100% ga doğru adacha bergan. necha yilda? Bitguncha. 3 yilda, to'g'rimi? 3 yilda. Siz pulingizni muzlatsangiz 3 yildan keyin o'zingizni pulingizni qaytarib olsangiz, значит bu investitsiya hisoblanadi. Bu likvidniy investitsiya hisoblanadi. Inflyatsiyani hisobida siz yutkazasiz baribir. Bu yerda yana bitta muhim narsa bor, omil bor. Ko'pchilikda shunaqa tushuncha bo'ladi. Ko'p brokerlarda, masalan, real estate ishlaydigan, ko'chmas mulkda ishlaydigan mutaxassislarda zablуждение deymiz, notoriy ma'lumoti. Masalan, investorlarga qanaqadir определенный proyekt olsang, 1 yildan keyin 30% ga sotib beraman yoki sotib olasan, foyda ko'rasan degan tushunchalar bo'ladida, bu noto'g'ri tushuncha. Men har bitta mijozga boshidan aytaman, agar proyektga kiradigan bo'lsang, bilki, что oxiriga dor to'lashing kerak, kutishing kerak oxiriga dor, agar daromad qilmoqchi bo'lsang. Agar menga 2 yildan keyin sotib ber desang, bil, men senga foydasi bilan sotib bera olmayman. Buni o'ziga yarasha omillari bor, sabablari bor. Agar sabablarga to'xtalishni so'rasangiz tushuntirib hozir mijoz deganingizga, hozir mijozlar o'zi hozir qayerdan kelyapti? Odat Rossiyadan, Dubay Rossiyani olib bo'ldi. Rossiyadan mijozlar kelib bo'ldi. Undan oldin bir Britaniyadan kelgandi, Brexitda. Xitoy kelib bo'ldi. Kimlar qoldi yana hozir? Endi qarang, bu yerda tendensiya har doim shunaqaki, 1, 2, 3 nomerda investorlarimiz yillik nimani statistikani oladigan bo'lsak, bu almashib turadi albatta. Hindiston bu birinchi va ikkinchi o'ynab turadi har doim. Yevropa, keyin Xitoy. Endi ularda investitsiya hajmini olib qaraganda, ular har doim uchtalikda yurishadi. Orada bir Rossiyaga kirdi, hozir Rossiya tushib qoldi. O'rta Osiyo yaxshi kiryapti. Bu o'zgarib turadi. Bu dunyodagi bo'layotgan muammolar, urushlar yoki ekonomik krizislar ta'siri juda ko'p Dubayga. Qayerdadir muammo bo'lsa, Dubayga yaxshi. Qo'pol qilib aytganda shunaqa. Oxirgi 10 yilda tendensiya shunaqa bo'lyapti. Qaysi davlat urush bo'lsa, investorlar pulini davlatdan olib chiqib Dubayga tikishyapti. Hop, Dubayda eng katta raqobatchisi qayerda hozir? Qayerda hisoblanadi?
недвижимость sohasida Ha, bo'lsa albatta. Dubayda eng katta raqobati yoki menimcha UAEni deymizmi? UAE'niki menimcha hozircha yo'q dunyoda. Saudiyachi? Raqobati. Saudiya yangi bozor. Saudiya yangi bozor. Meni shaxsiy fikrim Saudiyaga juda ko'p. Bizga o'zimizga ham taklif bo'ldi. Saudiyalik investorlarimiz tomonidan kompaniyamizni filialini ochish, Saudiya bozorini o'ziga qiziqish. Menda shaxsan qiziqish yo'q hozircha. Sababi men shunaqa insonmanki, men va'dalarga emas, men nima deydi, postupkalarga ko'proq ishonaman, realniy holatlarga. Ya'ni Saudiyada katta объемный, masshtabniy ambitsiyalar bor. Ish ketyapti, hali bir rezultati yo'q. Infrastruktura, qonunlar va hokazo. Hali meni shaxsiy fikrim, kelajak 5 yilda agar Saudiya o'zini va'dasini ustidan chiqsa, hozirgi kunda unaqa katta tendensiya yo'q. Saudiyaga kirayotgan investorlar meni shaxsiy fikrim bo'yicha unaqa katta emas. Dubayga solishtirganda, agar Saudiyani ichki bozorini hisobga olmaganda, lekin meni shaxsiy ular dunyoga agar isbot qilsa, stabilniligini menimcha keyin bir kelajak 5 yildan keyin Saudiya bozori raqobat bo'lishi mumkin. Hozir sizni kompaniyangiz oyga deymiz yoki yiliga ham nechta zilka yopadi? Endi u qiyin savol. 2 ta ofisimiz bor. Aha. Toshkent sifralarini bilmayman, lekin 100 man kecha menga berishdi ma'lumotda o'tgan yilgi общий sotilgan summa 182 million dirham. Endi почти 50 million dollar atrofida bo'ldi. Объем. Объем. Bu qaysi period? 2025. 25. Da. Endi nechta сделка, endi bu qiyin savol. Uni to'shni aniq qilganim yo'q, lekin общий summa shunaqa berishdi. Buxgalterlar. Ko'pi qanaqangi bo'lyapti? Siz aytdingiz-ku, hozir kimlarning pulini boshqarib beramiz, yoki kimlar arendaga beradi, yoki kimlar olib sotish. Qaysi biri ko'proq sizlarda hozir? Bizda olib sotish ko'proq. Olib sotish ko'proq. Ko'proq. Off bilan ko'proqmi yoki tayyor uylarmi? Off bilan ko'proq. Off bilan ko'proq. Объем off bilan ko'proq. Investorlar qayerdan hozir? Bizda investorlar har xil. U Yevropa, Rossiya bordi, mana o'tib ketdi. Yevropa hozir O'zbekistondan. O'zbekiston ko'payyaptimi shu? Ko'payyapti. O'zbekiston investorlari bilan Yevropadagi investorlar farqi bormi, yo'qmi? Men o'zim uchun qiziq. Men ko'p ko'rganman, gapingiz bo'ldi. Farq ko'rganman-da. Sizlarda qanaqangi? Oldin juda o'zbeklarga hurmat saqlagan holda. Oldin juda qiziq bo'lardi. O'zbekiston investorlari bilan Yevropaning farqi, O'zbekiston investorlar o'zbeklardan olmardi. Nima? Olmardi, ishlamardi o'zbeklar bilan. Yo'q-a? Ishlamardi. Bu ayrim sabablarga ko'ra. Hozir bilib qolmasin desa kerak. Prezidentimiz reformalari ko'p bo'lyapti. Biznesmenlarga ochiqlik siyosati bo'lyapti. Hozir unaqa bekitish yo'q, qo'qish yo'q investorlarda. Yaxshi biznesmenlar huquqiy pulini olib chiqib olib, sotib yana O'zbekistonga olib kirib, tendensiya yaxshi. Yevropadagilar qanaqa desam bo'ladi? Biznikilar baribir konkretniroq. Masalan, osonroq ishlash. Chunki shaxsan o'zbekka bizga osonroq, bizning mentalitetimiz nima holatganini tushunamiz. O'zbek investorlar beradigan 3 ta savol ayta olasizmi? Uy olib turganda. Endi ko'proq siz agentlar bilan ishlasa kerak. Birinchisi to'lov masalasida. Qanaqa to'laymiz? Ikkinchisi qo'rquv. Bu proyektlarda masalan Dubayda qonun shu darajada kuchliki, masalan oddiy broshurani quruvchi kompaniya taqdimot qilishdan oldin ruxsatini olish kerak. Har bitta detal, dizayn hammasini. Qurib bitkizgandan keyin har bitta detalini joyiga qo'ymasa, completion certificate deydi, ya'ni kadastr bermaydi. Bizda endi biz unga yetib kelyapmiz. Shuning uchun ko'p investorlarda bizda tushuncha ham shunaqa, masalan quruvchi kompaniya va'da berib bir narsani, ertasi kuni boshqa narsani beradi yoki bermashi mumkin. Shunday qo'rquv bor. Lekin yaxshi tarafi Dubayda u praktikadan o'tib bo'lgan. Bu yerda davlat juda ham qattiq himoya qiladi investorlarni interesini. Xo'p, u yaxshi. Ikkinchi savol. Uzr, ikkinchi savol. Masalan, aytilgan narsa. Uy bormi, rostdan bormi? Yo'q, uy emas. Bu aytilganda chiroyli, aytilganda yaxshi bo'ladimi? Vaqtida bo'ladimi? Bu o'rinli savol nasaman. Bu juda ham o'rinli savol. Uchinchi juda ham muhim savol bu to'langan pullar ertaga kredit bo'lib yoki bu quruvchi kompaniya bankrot bo'lsa, pulimiz qayerga ketadi? Bizda ham juda ko'p bo'lyapti. Rostdan menga ham qiziq, qayerga ketadi rostdan?
endi 2008-yilda dunyo inqirozi bo'lganda Dubayda juda katta muammo bo'ldi shu masalada. Chunki ko'p kompaniyalar bankrot bo'ldi, qochib ketdi, qamaldi, pullar yo'qoldi. Dubayning reputatsiyasiga qattiq ta'sir qildi bu narsa. Eslayman. Ha? Eslayman. 2008-yilda Dubay davlati yangi qonun kiritildi. Escrow account. Mana bizda ham 2025-yilda 4-kvartalda menimcha bu qonun 3-kvartalda kirdi, 4-sida kuchga kirdi. Ya'ni har bitta proyekt застройщик emas, именно quriladigan proyektga escrow account ochiladi. Investor deb to'lagan puli shu именно proyekt escrow accountiga to'lanadi. Qurish kompaniya u общий summadan faqat 20% ishlata oladi. Ya'ni 10% materiallarga, 10% marketingga. Qolgan pullari muzlab turadi, kadastr olmaguncha. Kadastrda olib, kalitlarni berib, o'z mas'uliyatini bajargandan keyin quruvchi kompaniya davlat pulini yechib beradi keyin. Bu ya'ni davlat tomonidan himoya qilinadi. Bizda ham O'zbekistonda kirdi bu narsa. Endi bunga meni bir shaxsiy fikrim 1-2 yil vaqt kerak, bu narsa ishlab ketishiga oson narsa emas. Chunki quruvchi kompaniyalar o'zini shaxsiy puliga qurish kerak yoki bankda sherik qilish kerak. Bu degan kichkina игрокlar ketadi bozordan, to'g'rimi? Albatta. Kattalar qoladi. Kattalar qoladi. Meni shaxsiy fikrim bu bozorga ham katta ta'siri bo'ladi. O'zbekistonda ko'pchilik so'ragan savol bor. Men Muslihuddin, O'zbekistondagi Muslihuddin Dubaydan uy olmoqchi. Birinchi so'ragan savol shuna bo'lyaptiki, qancha pul bilan uy olsa bo'ladi? Hozir 5000 million olsa ham bo'ladi, 10000 million olsa ham bo'ladi deb aytishyapti. Qancha pul bilan uy olsa bo'ladi? Uylarning narxi studiyalarda $200,000 dan o'rtacha hisobda boshlanadi. $200,000 bo'lganda sekin o'zi uy olishni o'ylasam bo'ladi. $200,000 рассрочка bilan. Masalan, 3 yillik рассрочка. Rassoshiga kelaman. $200,000 uy olsa bo'ladi Dubayda. Bo'ladi. Arenda hozir yillik Dubayda qancha bo'lyapti? Arenda foyda qancha bo'lyapti? Arenda foyda 5%. Foydada pul qaytishi deymizmi? Pul qaytishi 5% dan 7% ga o'rtacha hisobda hisoblasangiz, sizni qo'lingizga tushadigani 5%, 6%. Ya'ni bu yerda kommunalniy Dubayda bilasiz ko'proq. 5-6%. Lekin meni to'lovlarim bor, to'g'rimi? Agentstvaga to'lovim bor. Uy olganimda necha foiz to'lab chiqib 2% agentstvaga bor. 2% agentstvaga. Tayyor yozasiz. 4% nalog. 4% nalog. Registratsiya deyiladi. Birinchisi tayyor uy deb aytdingiz. Tayyor bo'lmagan uy bo'lsa qancha foiz bo'ladi? U quruvchi kompaniya to'laydi agentga uni. Unda men to'lamayman. Yo'q, siz to'lamaysiz. 4% nalog davlatga to'laysiz. Okay. Registratsiyaga. 4% butun summadan. Da. 100 ming bo'lgan bo'lsa 4 ming ketadi. 4 ming ketadi. Yana nima to'lovlar bor? Endi mayda to'lovlari bor. U plus minus $2,000 ga bormaydi. $1,500, $2,000 ga boradi. Mayda to'lovlar, dokumentatsiya to'lovlari bo'ladi. U nimaga quruvchi kompaniya. Bo'ldi, zo'r. Lekin men Dubayda iqomam yo'q, O'zbekistondan men Dubayga endi kelishligim. Qanaqangi yo'l? Viza masalasi bo'yicha uy olsangiz $200,000 uy olsangiz, tayyor bo'lsa, sizga 2 yillik investor viza beradi. $500,000 uy bo'lsa, 5 yillik viza beradi. Golden viza deydi. Hop. Aytmayman, 200 ming pul bo'lgandan keyin uy olishni boshlayapman. Agar uyda olib arendaga berib qo'ygan bo'lsam 8% chekib, maksimum 7% gacha kelib turar ekan. Joyiga qarab turib, o'rtacha hisobda, lekin birinchi yili 4%, 6% o'chib ketadi. Birinchi yili deyarli ishtimdan 0 da chiqar ekanman, chunki 6% ketadi. Keyingi yildan turaveradi. Lekin uy olish narxi nima deydi uni? Capital appreciation deydimi? U qanaqangi? Capital appreciation bu muhim narsa bu yerda, muhim masala, masalan deylik, bu qanday desam bo'ladi sizga, uyda narxni oshishida endi 80% proyektlar narxi oshmaydi. 80% proyektda narxi oshmaydi Dubayda. O'zini narxida qoladi. Meni shaxsiy tajribamda shunaqa holatlar bo'lgan, endi bozorda indeksiga bog'liq ko'tarilish 80% oshmaydi. Meni shaxsiy tajribamda odamlar pul yutkazganlar ham ko'p bo'lgan. Shunaqa proyektlar bo'lgan. Bittasi mana. Proyektlarda yutkazgan, o'zimiz sotib berganmiz, iloji yo'q. Chunki bozor shu narxi, bozor narxi shunaqa bo'lgan.
Endi u odamlar ham foyda qilaman deb olgan. No. Keyin ko'p holatlarda именно qurilayotgan uylarda olganda ko'pchilik 1 yildan keyin, masalan, 2 yildan keyin sotib yuboraman, foyda bilan chiqaman deydi. Bo'lmasa shunaqa maslahat beriladi. Ba'zi bir ishni yaxshi tushunadigan, masalan, aytaylik, agar tajribasi yo'qroq odam bo'lsa, sohasini ustasi bo'lmasa, bu qiyin masala. Bu 2 yilda, 1 yilda sotib foyda qilish, bu meni shaxsiy tajribamda bu qiyin masala. Arendan tushunib oldim. Endi uy tanlamoqchiman. Aytganingizdek, men bilishimcha chuqur varianti bor. Off plandan oldingisi, ya'ni uy qurilishni boshlamasdan taqdimotda sotiladi. Keyin off planda. Yo'q, off plan taqdimot bitta narsami? Ha. Chunki taqdimotdagi narx ham off planda bir xil bo'laveradimi? Ya'ni qurilish boshlangandan keyin ham bir xil narx bo'laveradimi? Bu yaxshi anaqa savol. Shunaqa strategiya bor, shunaqa tendensiya bor. Ya'ni masalan, hamma quruvchi kompaniyasi emas, aytaylik, katta kompaniyalar, MR, Damak, Dubai Holding deymiz, mana Miras ham bu yerda, Dubai Nakhil ham bu yerda. Davlatni kattaroq, davlat ishtirokida bo'lgan quruvchi kompaniyalar yaxshi joylardan yer olishadi, yaxshi proyektlar qurishadi. Dengizlar bo'yida, ostroflarda va hokazo. Shunaqa proyektlarda agar siz uy olsangiz deylik, chunki bu yerda kilometr o'chirtib bo'lib ketadi u uyni olish uchun. Olsangiz, u kompaniyalarda yaxshi tarafi, masalan, bugun taqdimot qildi, sotdi, mana 1 soat ichida yo 10 minut ichida sotib yuboradi. Keyingi quriladigan, xuddi shu rayonda quriladigan proyektni 10%, 15% qimmatroq sotadi. Narx oshadi. Oshadi. O'zlari oshiradi. Kim sotib oladi 1 soatda? Kimlar sotib oladi odatda? Endi holatlar bo'ladiki, 200 ta xonadon bor proyektda 500 ta chek olishadi. Ya'ni 500 ta to'lov bo'ladi. taqdimotdan oldin. Taqdimotdan oldin, da. Taqdimotga masalan men bora olamanmi O'zbekistondagi odam yoki faqat agentstvalar bora oladimi? Yo'q, taqdimotga bora olasiz, lekin muammo shundaki, siz o'zingiz olaman desangiz, u yerda 500 ta o'chirt ichida siz olishingiz qiyin. Bu yerda shu qanaqa desam bo'ladi, omil borki, yaxshi connection deydi, застройщикlarda, qurilish kompaniyalarida ishlaydigan, yaxshi должность ishlaydigan odamlar bilan yaxshi muomalada bo'lsangiz, siz uyni olish imkoniyatingiz ko'proq. Ya'ni biz masalan ko'p yildan beri ishlaymiz. Bizda yaxshi svязь deydi, yo masalan tanishlarimiz bor. Biz investorlarga yaxshi uylarni olib berishadi. Xo'p, o'zi odatda ko'chmas mulkni nima maqsadda olinadi? Ya'ni shuncha klientingiz bor, nima maqsadda oladi ko'pchilik? Birinchisi bu passivniy income olmoqchi bo'lgan odamlar, ya'ni uy oladi, arendaga berib qo'yadi. Masalan 5% dan 6%, ba'zi bir holatda 7% ga doir gadovoy oladi. Nalog to'lamaydi undan. Ikkinchisi flipping qiladigan odamlar. Ya'ni pulini muzlatib, masalan, investitsiya qilib, определенный vaqtdan keyin sotib foyda oladigan odamlar. Uyning narxi oshgandan keyin. Uchinchisi olib o'zi yashaydigan odamlar. Kelajakda. Mana 3 xil tabaqali investorlar bor. Birinchisi kimlar uchun? Birinchisi puli qanchaga yetganlar uchun. Endi puli qanchaligi u menimcha muhim emas, u meni fikrim bo'yicha biznesmen odamlar, passivniy foyda oladigan odamlar qo'shimcha pulini real estate stabilniy biznes stabilniy investitsiya hisoblanadi. Aslida siz bilasiz bu narsani. To есть narx tushmaydi uyda hech qachon. Ko'tarilsa tushmaydi. Pulini aytaylik, agar risk kamroq investitsiyaga tikmoqchi bo'lgan odamlar, yashirin daromad olmoqchi bo'lgan odamlar uchun. Hop, ikkinchisiga keladigan bo'lsak, o'sha Filippin deb aytdingiz. Men ko'chmas mulkni olib, foyda qilib sotmoqchiman. Qayerdan oling va qachon oling? Nima deb maslahat berasiz? Ya'ni 80% proyektda, qurilayotgan proyektlarda narx oshmaydi. 80% meni shaxsiy tajribam bilan. Shunaqa определенный proyektlar bor. Bu eng katta muhim narsasi o'zi real estate sohasida 3 ta qonun borda. U butun dunyoda ishlaydigan qonun. Birinchisi u nimaga e'tibor berish kerak? Birinchisi lokatsiya, muhim narsa. Ikkinchisi lokatsiya, uchinchisi ham lokatsiya. To есть location.
Butun dunyoda ishlaydigan qonun. Lokatsiya zo'r joyda ishonchli quruvchi Dubayda tendensiyasi talab brendированный proyekt, luxury deymiz, brendированный premium class proyekt narxlari yaxshi oshadi. Shunaqa proyektlarga bu ko'p holatda tendensiya villa, townhouse'larga bo'ladi. Agar yaxshi communityda, yaxshi lokatsiyada uy bo'lsa, butun dunyoda investorlar e'tibor shu proyekt olishga, investitsiya qilishga bo'ladi. Ya'ni bizni tajribamizda unaqa proyektlarda очередь turadi investorlar. Bukvalniy смысле очередь turadi. Taqdimotdan kilometr очередь turadi. Taqdimotdan oldin shu uy olsam. Endi 200 ta xonadoni bor proyekt deylik, dengizda bo'yida bo'lsa, unga 500 ta, 600 ta odatda talab bo'ladi. Xo'p, 200 ta odam oladi uyda, 300 tasi ola olmay qoladi. Endi bu 300 ta odam keyingi proyektdan olaman deydi. Quruvchi kompaniyalar, imенно shunaqa katta proyektlar quradigan kompaniyalar, ya'ni Emar, Dubai Holding, Damak, ular keyingi asha lokatsiyada bo'ladigan proyektini 10%, 15% qimmatroq sotadi. Ya'ni undan 1 oy oldin, 2 oy oldin olgan investorlar уже avtomatik 10%, 15% foydada. U algoritm shunaqa ishlaydi Dubayda. Xo'p, men o'sha ochchatga turib olishligim uchun O'zbekistondan qila olamanmi bemalol? Ha. Endi uning uchun ishonchli, tajribasi bor, reputatsiyasi yaxshi kompaniyalar yoki shunaqa mutaxassislar bilan ishlash kerak. Sababi uni olish uchun quruvchi kompaniyada yaxshiroq lavozimda ishlaydigan odam yordam berish kerak uning uchun. Chunki bu yerda shunaqa muammo borki, sizda pul berasiz oldindan 20% to'laniladi. Sotilib ketgandan keyin qoldig'ini berishi mumkin sizga. Bunaqa tez holatda ko'pchilik o'sha qoldig'ini oladi. Tepani 80% proyekt Dubayda foyda keltirmaydi, narxi oshmaydi. Asha bitta keltiradigan proyektda ham 80% uy hammasi foyda keltirmaydi. Bu yerda ham juda ham ko'p muhim tendensiyalari, e'tibor beradigan narsalari ko'p investitsiyada Dubayda. Agar siz haqiqatda sizni pulingiz siz uchun ishlashini yoki siz uy olib undan foyda qilmoqchi bo'lsangiz, baribir mutaxassis bilan maslahatlashishingiz kerak. Xo'p, taqdimot o'tkazib yubordim. Eplolmadim, ochib ketmadi. Undan keyin ham kech bo'lmaganmi u proyekt olgani yo kech bo'ldimi? Qaysi u proyekt sotilib bo'ldi deylik. Yangi yonidagi agar qo'shimcha proyektlar bo'ladigan bo'lsa, albatta 10%, 15% balandroq bo'ladi narxi. Unda ham imkoniyat bor narx oshishi. Hozir ko'p taklif bor, oxiri 2 ta qoldi, oxirgi 3 ta qoldi. Taqdimot tugagan, bitishiga deylik joy ham bitib bo'lyapti, 50% bitib bo'ldi va oxirgi 2 ta, oxirgi 3 ta. Odatda ular narx qimmatroq bo'ladimi va unaqa paytda kirgan yaxshimi, olgan yaxshimi, olgan yaxshi emasmi? Juda yaxshi savol. Birinchidan narx qimmatroq bo'ladi. Ikkinchidan unaqa proyektlarni olmash kerak, yaqinlashmash kerak edi, to'g'rimi? Sababi hozir aytib o'tganimdek, yaxshi proyekt, garajli proyekt eng ko'pi bilan meni shaxsiy tajribam bilan yarim soatda sotilib ketadi. Hech nima qolmaydi. Unga ulgurish. Garajni ham sotishaveradi. Unga ulgurish qiyin-ku. Men orasida ulgurmayman. Qanaqa masalan siz yaxshi mutaxassis bilan ishlasangiz, sizga aytadi, mana mol lokatsiyada uy bo'ladi. Bizga quruvchilar aytaylik agar 2 hafta oldin, 3 hafta oldin ma'lumot beradi. Mol lokatsiyada manaqa proyekt bo'ladi, o'rtacha hisobda narxi manaqa bo'ladi. 1 hafta qolganda bizga ma'lumot beradi, o'rtacha masalan 2 million yoki 1 million dollar bo'ladi. Undan masalan 200 ming dollarni oldindan to'lab qo'y, ko'rsat seni anaqangni olishga anaqangni nima deydi, interesingni. 20% to'laniladi. Biz imkoniyat darajada yaxshiroq narx ko'tariladigan xonadonlarda tanlaymiz. Bir masalan 3 tasini tanlaymiz, 3tasidan bittasini olib berishadi keyin. Hop, Tushuntirib oldimmi? Bu yerda bitta muhim narsa borda, yana bir marta qaytaraman. Masalan, 200 ta xonadon bo'lsa, 200 tasi narxi oshadi degani emas. Bu yerda juda katta omillar bor. Dubayda rol o'ynaydigan narsa bu vid deydi. 20-30% narxni oshishi ehtimoli shu viddan birinchisi. Ikkinchisi etaj. Chunki Dubayda dengiz bor, chiroyli ko'rinishlar bor. Bu juda muhim narsa. Uchinchisi bu planirovkasi. Masalan, 2 xonalik uyda 3 xil type'da deylik, planirovkada bo'lsa, 2 xonalik uyda 3osi ham foyda olib keladi degani emas. Imенно o'sha bitta ikkita planirovkasi bor.
bozorda talabi yaxshi unga shuni uyda olgan ma'qul. То есть ko'rasiz, bu yerda mutaxassisni haqiqatda ishini tushunadigan odamni maslahati juda ham muhim. Juda ham muhim. U men bo'lishim mumkin, boshqasi bo'lishi mumkin, farqi yo'q uni. Ishini ustasi bo'lish kerak. Ya'ni bu sohada kamida 5 yil, 6 yil, 10 yil ishlagan bo'lish kerak. Bu sohada bozorda inqirozini ko'rgan bo'lish kerak. Bu sohada bitta bino sotilib, bitilib, uni qayta sotilgan holatlarini ko'rish kerak. Bozorda talabini tushunish kerak. Qaysi bir quruvchi yaxshi reklama qilsa yoki ko'proq komissiyonni bersa, uni sotish kerak emas-da. Bu muhim narsalar bu. Investor sifatida siz bu narsani tushunishingiz kerak. Uni qanday tushunaman? Hozir bilasiz, har kelgan reels agent deylik, zo'r maqtaydi. U odam sotish qobiliyatiga bog'liqda. O'shanda men nimalarni savol berishim kerak, nimalarga e'tibor berishim kerak? Kelyapti, mana bir damak quryapti bitta joyda deb sotishni boshladi. Nimalarga e'tibor beray? Nimalarga savol beraman? Mana birinchi navbatda boya aytib o'tgandek, qonunlarda birinchisi uyga investitsiya qilish qonuni birinchisi bu dunyo miqyosida nima deydi? Dunyo miqyosida kerakli bo'lgan qonun bu lokatsiya birinchisi. Lokatsiya dedimi? Lokatsiyani yaxshi izoh qilish kerak. Qayerda? Men Dubayni bilmayman-ku, o'shani aytyapman-da. O'zbekistondagi hozir investor haqida gaplashyapmiz. Dubayni bilmayman. Dubay men uchun hamma joy Dubay. Rasul Hami ham Dubay, bilasiz. Hech kim yo'q demaydi, Dubay deydi. Abu Dhabi ham Dubayga ketadi men uchun. Kelyapti, chiroyli qiz kelyapti, taklif qilishni boshlayapti. Unga qarab o'tiraymi yoki qanaqa savollar beray? Qanday qilib bilaman men zo'rligi? Chunki ular aytadiki, eng zo'r lokatsiya, eng zo'r. Hammasi bilasiz, zo'r deb gapiradi. Shu Dubayda hozir bechora qora ko'zlarimizga aytaylik, nimalarga e'tibor bersin, nimalarga aldanib qolmasin? Qora ko'ziga aldanib qolmasin, aldanib qolmasin deb aytaylik. Men o'ylayman, nimaga e'tibor, qanaqa qilib bilish kerak? Odam taklif qilayotgan inson ishini ustasi emasmi? Bu narsani endi bu narsani birinchi bilish kerak-da. Masalan, o'zidan nimani представляет человек-da. Portfolyosini so'rash kerak ekanda, baribir shuni Dubay haqida ko'proq savollar berish kerak-da. Naqadar Dubayni tushunadi? U sizga taklif qilayotgan odam o'zi lokatsiyani yaxshi tushunadimi, tushunmaydimi? Mana xususiy menga beradigan savollarni berish kerak. Ya'ni aytaylik, agar nimaga e'tibor berishim kerak yo'layotganda? Hop, men yozsam sen ko'tariladi desa, nimaga ko'tariladi? Menga bir 3 ta sababini ko'rsat. Yo, ayt ber. Nimaga ko'tariladi? Masalan, sen aytgan damak dedingiz yo va hokazo, застройщик yo quruvchi kompaniya mana mashina olsang 30% ko'tariladi deyapsan. Bu nima sabab? 3 ta sababini ko'rsatib ber. Ikkinchi, 10% ga dor deyishadi ko'p holatda, yillik daromad keladi sizga deydi. Bu nimasidan keladi 10%? Uchinchidan, aytaylik, agar narx oshishi birinchi, ikkinchisi 10% daromad. 10% daromad o'zi yo'q narsa. Daromadni arendadan aytyapmizmi? Arenda yo'q narsa. 10% yo'q narsa. 10% bo'ladigan holatlar bor. Bu uzoq masala. Qilsa bo'ladi 10% da. 10% qilsa bo'ladi. Lekin bu uy olib arenda, oddiy holatda arenda qilish emas. Buni momentlari bor. Siz tikkan pulingizdan 10% foyda qilishingiz mumkin. Qachonki, agar quruvchi kompaniya sizga post completion payment plan deydi. Masalan, siz uyda kalitini olgandan keyin yana 3 yil to'la olasiz, protsentsiz degan takliflar ham bor. Endi siz 70% to'lagan bo'lsangiz 3 yil ichida, shu 70%dan 10% ga chiqishi mumkin. Tushuntira oldimmi? Lekin unaqa uylar likvidniy uylar. Ularga ham maslahat bermayman olishda. Bitta narsa, bu muhim narsa-da, bu hamma sohada qo'llaniladigan narsa. Agar sizga juda ham zo'r taklif bo'lyapti, bilingki, bu taklifni yaxshi o'ylanib chiqish kerak. Hali aytadi-ku, besplatniy sir только на Mishilovka deydimi? Tushuntira oldimmi? Agar men siz aytgandaqa oxiri qoldi, yami bitdi. Endi tasavvur qiling, siz aytyapsiz 50% bitgan proyekt hali ham sotilmagan bo'lsa nimaga siz olishingiz kerak? Значит, buni nosi bor albatta. Bash kelyapti menga birinchi u odam haqida ozgina so'rashim kerak ekanda savollarda. Nechta uy sotgansan, necha yildan beri bu yoqdasan? Endi nechta uy sotgansan, necha yildan beri bu ma'lumotlarni soxta berishi mumkin. Odam bilan gaplashganda, men sizga nima ma'lumot bersa ham, shu ma'lumotni haqida nima deydi, доказательство so'rash kerak-da. Nima uchun shunaqa bo'ladi?
agar odam haqiqatda keltirib bersa, значит u odam berayotgan ma'lumoti to'g'ri bo'ladi. Общий ko'pirtirilgan ma'lumotga hech kimda nima deydi, hech kimda dokazatlisi bo'lmay, qanaqa qilib keltirib berasiz? 10% keltirib. Nimaga sababdan 10% kelinadi? Masalan, men $200,000 uy oldim. Arendash necha pul keladi? Yiliga 10% bo'lish uchun 10 ming kelish kerak-da. Yo'q, 20 ming. $20,000 sof foyda olishingiz kerak. Bu yerda sof foyda. Bo'pti, to'lovlari qanaqa? Men to'laydigan to'lovlari. Men to'laydigan to'lovlari nalog yo'q. Xo'p, nalog yo'q. Kommunalki bu juda ham muhim narsa, ko'pchilik e'tibor bermaydi. Birinchidan birinchi yilda siz hech qanaqa daromad olmaysiz. Agar готов yo'q, 2% agentskiy komissionni to'laysiz, 4% davlat, 6% ketdi. Keyin yaxshi. Kommunalka bor. Kommunalkani ko'pchilik bilmas ekan. Kommunalka bor. Shun bilan birinchi yil siz yo 1 yo 2 yo hech narsa olmaysiz. Ikkinchi yildan daromadga kirasiz. Bu narsani 99% mutaxassis bermaydi bu ma'lumotni. Bu juda ham muhim ma'lumotlarda. Siz olasiz, ertaga siz foydaga kirmaysiz birinchi yil. Uni qabul qilsangiz keyin olishingiz kerak. Men gotovoy to'g'risida, arendaga berish to'g'risida aytyapman hozir. Olib narx ko'tarilib sotib berish bu ikkinchi masala. Bu juda ham nima deydi, sensitiv masala. Xo'p, ikkinchisida ko'pchilik ikkinchisi qiziq bo'lishligi mumkin. Foyda qanaqa hisoblasa bo'ladi uni foydasini? Narx ko'tarilishi nima? Bu juda ham muhim narsa. Dubayda qanaqangi? Qarang, bitta narsa bor, muhim narsa bor. Men spetsialist sifatida men sizga bitta ma'lumot beraman-da. Ko'pchilikda shunaqa noto'g'ri ma'lumot bor yoki noto'g'ri ma'lumot berilgan qanaqadir spetsialist tomonidan. Masalan, sizga aytadi, uy olsang hozir masalan $500,000 uy olasan, sen uni 3 yilga bo'lib to'laysan, yo $600 deylik, $600,000 uy olasan, 3 yilga, ya'ni yiliga $200,000 dan berasan. 2 yildan keyin $400,000 to'laganingdan keyin men uyingni sotib beraman, aytaylik agar 600,000 ga. Sen $400,000 tikkan pulingdan aytaylik agar qanaqadir foizda daromad olasan. 40% deylik. 2 yildan keyin 2 yil davomida sotish ehtimoli juda ham past. Sababi juda oddiy. Siz bir narsani tushunishingiz kerak. Investor sifatida. Siz uy olyapsiz, podkatlama olyapsiz, 2 yil pulingizni muzlatyapsiz. Sizni konечный покупатель, sizdan oladigan odam kim? Nimaga sizga u $200,000 qo'shimcha pul berish kerak? Yo 1 yildan keyin nimaga? Kim oladi? Siz oldingiz 1 yildan keyin boshqa investor olib yana daromad qilaman deydimi? Yo'q, menimcha yo'q. Sababi nimaga? Agar siz investorsiz $600,000 ga bitta proyekt oldingiz, 1 yildan keyin men sizdan 20% ustiga yo 40% ustiga olgandan ko'ra men chik tutib tursam, undan ham yaxshi yo'q, asli joyida proyekt chiqsa, men uni olganim yaxshi. Qo'shimcha komissiyonlar to'lagandan ko'ra. O'zini narxiga. To'g'rimi? Investor sifatida menga shu vyugodno. Men ham sizga o'sha pulimni muzlataman-da, sotib kim sizga qo'shimcha pul berishi mumkin bo'lgan odam faqat end user deydi, o'zi yashaydigan odam. Hozir uy kerak, hozir olmoqchi. Uni kutgani vaqti yo'q. Uni 3 yil kutgani vaqti yo'q. Unda nima deydi? Ehtiyoj bor yashashga. Shu rayonda, yangi qurilgan rayonda, yaxshi iminni brendированный, yaxshi binoda yashash niyati bor. U sizni 3 yillik vaqtingizga, investitsiyangizga qo'shimcha daromad, qo'shimcha pul to'lashga tayyor agar bozor shuni talab qilsa, agar bozor narxi shunaqa bo'ladigan bo'lsa, u beradi u pulni. Tushuntira oldimmi? To есть sizni vaqtingiz uchun u pul beradi. Sizni pulingizni muzlagani uchun pul beradi. Bu narsa juda muhim narsa. Shuning uchun 1 yil, 2 yil uchun bitganda kalitingizni olguncha to'lovi bo'lsa, ash to'lovingizni hisobini chiqarib, agar shuncha pul to'la olasangiz, keyin olganingiz ma'qul. Bizga ko'p talab iltimoslar tushyapti-da, bu masala bo'yicha o'zbeklardan. Sotishgan, va'da berishgan, 1 yildan keyin 30% ga oshadi, 20% ga oshadi. Ular shu hisobini olib, shunga yarasha puli bo'lgan, olgan, 1 yildan keyin odam yo'q. U va'da bergan odam yo'q. U endi ular bizga iltimos qiladi, sotib bering. O'zini narxiga bo'lsa ham sotib bering. Eng qizig'i o'zini narxiga ham sota olmaydi. Yana xuddi shu masala. Masalan, aytaylik, sho'badan uy olgan,
Bir yildan keyin shu quruvchi shu rayonda yangi proyektlar chiqaryapti. Yangi olmoqchi bo'lgan, u proyektga kirmoqchi bo'lgan odam shobani o'zidan narxiga hech qanaqa qo'shimcha to'lovlarsiz olib o'zini narxiga olgani yaxshimi yo sizdan masalan bo'pti 1 yil to'labsiz. Mayli. Bu yerda qo'shimcha to'lovlari bor. Eng yomoni mana rassrochka deymiz-ku. Siz sotyapsiz, sababi siz to'la olmayapsiz-da. 20% ni to'lashingiz kerak. Men siz 30% to'lab qo'ygansiz. Endi tasavvur qilingda 30% to'lagansiz, yana 20 to'lashingiz kerak. Siz NOC sotish uchun 50 to'ldirib bo'lish kerak, to'langan bo'lish kerak. 50 to'langan, 50. Yana qo'shimcha 20 ham to'lash kerak. Endi men olmoqchimanmi sizdan? Unda nima bo'ladi? Men sizga 30 beraman, quruvchiga 20 berishim kerak. 50% ni oldindan berishim kerak. Undan ko'ra men ipoteka qilib butgan uy olganim yaxshi-da, tayyor uy. Sraz arendaga beraman, ipotekasini qoplaydi. Logika to'g'ri kelmaydi-da bu narsa. Tushuntira oldimmi? Bunday shunaqa ekanda bizda nimaga degan savol kamroq beriladi-da. Kimdir foyda bo'ladi desa, nimaga foyda bo'ladi degandan ko'ra foyda bo'ladi, aniqmi ishonasanmi deydi, ha desa ketaveradi. Endi imkoniyat darajada so'rashga bilmasa ham, Dubayni bilmasa ham, lokatsiyani bilmasa ham, quruvchi haqida bilmasa ham taklif bo'lyaptimi? U taklif nimaga? Nimani asosida bo'ladi bu narsa? Ha? Nimani asosida bo'ladi? Nimaga men qanday foyda qilaman? Nimaga? Mana yana bir muhim maslahat sizga ham, bizni ko'radigan uy olmoqchi, Dubayda uy olmoqchi bo'lgan investorlarga Dubayda open source, ochiq ma'lumotlar bor. Nechta uy sotildi, qaysi uy necha pulga sotildi. U davlat, Dubai Department u ma'lumotni beradi. U saytlardan biri DXP Interact. Agar qiziqqan odamlar bo'lsa, yozsa biz ma'lumot beramiz, tushuntiramiz qanaqa. Bu ochiq ma'lumot, u pulli emas. Hamma odam ishlatsa bo'ladi. Imminda olmoqchi bo'lgan proyektini ham ko'rsa bo'ladi. Necha puldan sotildi. Transaksiya necha pul bo'ldi. Arendalarni bilmoqchi bo'lsa, masalan, Property Finder degan programma bor, Bayut degan programma bor. Dubayda shunday ishlatiladi ko'proq. U yerda uyni narxlari, sotuvni ham, arendani ham ko'rish mumkin. O'zlari uchun ma'lumotlar olishi mumkin. Bu juda muhim narsa. Men shaxsiy maslahatim, agar kimdir va'da bersa yo bir nima qilsa, o'zi uchun ma'lumot olish uchun shu saytlardan foydalanishi mumkin. Har doimgidek aldam qolmasligi uchun baribir o'zimiz ustida ishlash, o'zimiz ozgina qiziqishimiz kerak. Albatta. Kimdir gapiga ishonib qolmasdan. Albatta. Xo'p, deylik, oldim, nimadan taqdimotda yoki bitmagan off planda oldim. Taqdimotda chiqqan uy necha yillarga bitadi odatda Dubayda? O'rtacha 3 yil davom etadi proyektlar. Va to'lovlar qanaqangi hozir? U quruvchi kompaniyani O'rtacha shaxsiy anaqasi nima deydi? Shaxsiy ishi o'rtacha 60 ga 40, 60% tayyor 70 ga 30, 50 ga 50. Hop, qiziqib olib qo'ydim uyda. O'rtasiga kelganda ish o'xshamadi, bilolmaydim. To'lolmay qoldim. Nima bo'ladi? Nima qilsa bo'ladi? Uyda qaytib sotish uchun o'rtacha hisobda 30% to'lovi to'langan bo'lishi kerak. O'rtacha. Ba'zi bir quruvchi kompaniyalar uni 50% qiladi, 40% qiladi, shtobi flipping ko'payib ketmasligi uchun. Haligi nima deydi, investorlar olib sotish ko'payib ketmasligi uchun ko'tarishib boradi. O'rtacha 30%. Ya'ni siz 30% to'lagan bo'lsangiz, sizga quruvchi kompaniya ruxsat beradi qaytib sotishga. Endi bozor qancha bo'lsa u uyda shunchaga sotish mumkin. Lekin yana boya aytib o'tganimdek, foyda qilish ehtimollari juda ham past. Eng yaxshisi imkoniyat bo'lsa, yaqinlarga taklif qilib sotish yaxshi. Sababi yana bir marta aytaman, 30% siz to'ladingiz, keyingi to'lovingiz bor yana 10%. U yangi olgan odam sizga 30% berish kerak, quruvchiga 10%. O'sha 40% bilan kirish kerak-da u. U sizga o'xshab 10% bilan kirmaydi-da u. 10% qilib 2 yilda to'lamaydi. U srazu to'lash kerak uni. U albatta ko'p investitsiyani talab qiladi. Ikkinchi yo'li bankka borish, to'g'rimi? Yo'q, qurilayotgan holatda bank ipoteka qilmaydi. Ipoteka qilmaydimi? Yo'q. Tayyor bo'lgandan keyin. Ipoteka olishi nevigida narsa. U hech qanaqasiga nevigida narsa u. Qanday qurilmagan narsani ipoteka qilib, siz hali foydaga kirmay, ishlatmaydigan narsangizga уже qarzga kiryapsiz.
bo'lsa kutib turib tayyor bo'lganda keyin bank agar imkoniyat bo'lmasa sotish kerak uni bank qilib yo boshqa narsa qilish nelikvidniy. Men maslahat bermayman uni. Uch sotib olish kerak. O'zini narxiga bo'lsa ham, tikkan pulingiz bo'lsa ham qaytarib olishingiz kerak. Xo'p, ipotekaga qaragan bo'lsa, chunki baribir ko'pchilik O'zbekistonda ham ko'payib ketdi hozir ipoteka olish, mortgage, endi musulmon O'zbekistonda hamma ko'pchilik musulmon qat'iyatlarga qaraydi. Dubayda ham qanaqangi hozir bu banklardan ipoteka olish? Ikki xil yo'nalish bor. Birinchisi oddiy, ikkinchisi qadriyatlarga qarab beriladi. O'rtacha hisobda 3% dan 4% ga doğru bo'ladi. Yillik. Qaysi banklar yaxshiroq? Xo'p, Dubai Islamic banki yaxshi, Rak banki yaxshi. Ular hammasida o'sha islomiy naqangisi bor. Islomiy yo'nalishlari bor. Islamic mortgage deydi. Siz aytib o'tdingiz, 80% uylar narxi oshmaydi. Chiqqandan keyin, olgandan keyin shunaqa narx qoladi deb turib. Qisqa qilib aytadigan bo'lsangiz, men o'sha 80% tushib qolmasligi uchun 20% narx o'sgan 20% topishligim uchun nima qilishim kerak? Qarang, bitta narsa bor. Talab Dubayda, bitta muhim narsa borda. Dubayda klientskiy aytaylik talab nimaga? Talab ko'proq premium klassga. Budjetniy variant emas, qimmatroq uylarga, brendirованный uylarga. Brendirованный uylar yaxshi lokatsiyada narx oshadi yaxshi. Keyin yer uylarga talab katta. Yer uylarga, villalargami? Villa, townhouselarga talab katta. Shunaqa proyekt bo'lsa kirish kerak. Meni shaxsiy maslahatim. Agar aytaylik budjetniy variant studiya $200,000 bo'lsa, sababi agar bitta binoda 500 ta uy bo'lgani qadayu, bitta binoda 200 ta uy bo'lgani qada. Shunaqa muhim. Eng oddiy anaqalari shu, yo'llari shu. E'tibor berish kerak bo'lgan narsa. Endi baribir shunaqa holat borda, shunaqa bir masala bor. Qancha ko'p pul qimmat narsa olsangiz, shuncha ko'p foyda qilasiz. Bo'ldi. Dubay ro'zg'ishni yaxshi ko'radigan shahar. O'z gapingizdan tushunganim, arenda uchun, arendadan foyda qilmoqchi bo'lsam, kichikroq variantga borganim yaxshi. Yo'q, bu ham fakt emas. Bu ham fakt emas. Yo'q, eng zo'ri arendaga meni shaxsiy fikrim yer uylar, townhouse villalar. Ko'proq daromad olasiz, rasxoti kamroq. Tushuntirib beraman nimaga. Masalan, aytaylik agar 70 kvadratli uyga, yaxshi binoda bo'lsa, 70 kvadratli uyga 1 yilda $5,000 dan $6,000 ga doğru kommunalka to'laysiz. Endi 200 kvadratli villaga $3,000 kommunalka to'laysiz. Endi binodagi uyni arendasi aytaylik agar o'rtacha hisobda 70 kvadratligi bo'lsa, $30,000 bo'lsa, undan 6,000 chiqarsa, $24,000 foyda qolyapti, sof foyda, nalog yo'q. Yer uydiki o'rtacha hisobda aytaylik agar 160 kvadratli uy bo'lsa, u $50,000 arenda to'laysiz, $3,000 kommunalka to'laysiz. Ya'ni $47,000 foydadasiz. Ba'zi bir proyektlarda narxi yer uydikidan qimmatroq. Lokatsiyasiga bog'liq. Filippindagi foyda haqida gaplashmadik. Qancha foyda bo'lishligi mumkin? Taqdimot paytida kirdim. Ikki taqdimotdan keyin kirdim. Mayli, 10% oshgandan keyin kirdim. Chunki taqdimot paytida qiyin deyapsiz. Undan keyin kirdimda yaxshi, o'rtacha joyda. Hozir o'rtacha aytamiz, chunki rayonga qarab o'zgarar ekan foydalari. 3 yil kutdim. Qancha foyda sotishim mumkin? Taxminiy foyda qanaqangi? Qarang, bu bozorda talabiga bog'liq albatta. Meni shaxsiy tajribamdan kelib chiqib aytaman. Masalan, $1 million uy oldingiz, 3 yil davomida to'ladingiz u pulni. Endi bu lokatsiyaga bog'liq, proyektga bog'liq. Boya aytib o'tgandek, brendirованный, premium klass uylar narxi yaxshi oshadi. Talab ko'p unga. Foizda kerak. Foizda va aytyapman-ku, u hech kim garantiyani bera olmaydi unda. Taxminiy o'rtacha. Optdan 13 yil optdan 30%dan, masalan, 30%dan 100% ga doğru proyektlar berganda. 100% ga doğru bergan. Men shaxsan o'zim investorlarim, men o'zim qanday desam bo'ladi, maslahat emas, men ulardan iltimos qilib yurib oldirgan uylarim bor. 100% ga o'zim sotib berdim 3 yil 4 yildan keyin. Masalan, bitta misol, nimada Dubayda Beachfront degan rayon Emardi proyekti. U yerdan uylar sotganmiz, $800,000 dan $600,000 dan uylar sotganmiz. Temma-teng oshgan narxlar. O'zim qayta sotib berganman hammasiga.
Blue Waters degan rayon bor. U yerda ham shunaqa holat bo'lgan. Undan ham ko'proq oshgan narxlar. Villa communitylar, Talal Algaf degan rayon bor masalan. U yerda ham Arabian Ranch 3 masalan ko'p unaqa holatlar. Aytyapman, lokatsiyaga bog'liq. Qo'pol qilib aytganda 30% dan 100% gacha deb olsa bo'lar ekanda. 30% dan 100% ga qo'yayotgan. 3 yilda bo'ladigan narsa bu. 3 yil, 3,5 yil, 4 yil. Qanchalik qiziq bo'ladi bo'lmasam, yiliga 10% dan to'g'ri kelyapti. U 30% bo'ldi. To'g'rimi? Ha. Endi yana bitta muhim narsa bor. Siz 30% ga aytaylik agar 60 ga 40 to'lov bo'lsa, 60'ini 3 yil davomida to'ladingiz deylik, 20% dan har yili. Siz bitgandan keyin sotyapsiz, 30% olyapsiz. Siz bu yerda 30 emas, 50%. Investitsiya qilgan so'mingizdan kattaroq olyapsiz. Chunki agar 10% da shunda to'g'ri bo'lar ekan. Keyin o'zbeklarda rostdan berilgan savoli, rostdan men ko'p eshitganman. Investitsiya qildik, uy vaqti bitmadi. Yoki rostdan u kompaniya bankrot ketdi. Pulimni nima qilaman? Pulimni qanaqa qaytib olaman? Qarang, pul qaytmaydi. Escrow akkauntda turadi. Aytaylik, agar u quruvchi kompaniyada bankrot e'lon qilsa yoki shunga o'xshagan holatlar bo'ladigan bo'lsa, davlat, Dubai Land Department u proyektni auksionga qo'yadi. Auksiondan olgan kompaniya davom ettiradi. Nimasi, решенияsi shu. Ikkinchidan, kech qolish va holatlari. Qonun bo'yicha quruvchi kompaniya 6 oyga davr kech qolish haqqi bor proyekt. 6 oygacha. 6 oydan keyin 1 yillik rental index deydi. Arendasi nech pul bo'lsa shu rayonda shunga o'xshagan uylarda quruvchi kompaniya investorga to'lab beradi. Ko'p holatlarda quruvchi kompaniyalar to'lab bermaydi. Masalan, 8 oy, 1 yilga, 1,5 yilga davr kech qolishi mumkin. Ular nima qiladi? Ular ko'p holatda kommunalniy to'lovlarni 1-2 yilga bekor qilib yuboradi, masalan, skidga qilib beradi, yo olib shunga o'xshagan narsalar bilan xullas investorda jarima to'laydi baribir. Xo'p, arenda haqida gaplashdik. Filippin haqida gaplashdik. Endi yana bitta narsa aytib o'tdingiz, pul boshqarish. Ya'ni o'zimiz olib, investorlar uchun o'zimiz sotib beramiz dedingiz. U qanaqangi ishlaydi va uni yillik yoki foydasi qanaqangi? Endi bu hozirgi holatda aytaylik, agar biz o'zimiz ishonadigan, biz o'zimiz analiz qilgan proyektlarimizni maslahat beramiz, olishadi. Yana boshdan aytaman, qaytaraman. U 1 yil, 2 yilda qaytib pulni chiqarish u nerealniy. 3 yil, minimum 3 yilda. Bitguncha to'lov qilish kerak. Keyin o'zimiz sotib beramiz. O'zimiz albatta 2 yildan keyin o'sha xaridor istashni boshlaymiz, lekin kalitni olguncha baribir u foydada chiqish qiyin proyektdan. Xo'p, aka, o'zi 1 soatdan ko'proq gaplashib qo'yibmiz. Menimcha bu safar faqat investorlar uchun nima mavzuni qoplay olamiz, qolganini keyin davom ettiramiz endi. Men savolim shu ediki, investorlarga kerakli hamma narsani gaplashdik. Endi lekin hozirgi payt Dubayga investitsiya qilishlik uchun yaxshimi? 2026-27 prognozlar qanaqangi? Yoki hozir sabr qilgan paytmi? Yo'q, investitsiya qilish kerak hozir ham, sababi Dubay o'sishda davom etyapti. Nafaqat Dubay, Emiratda Russell Khema, Fujairah ham yaxshi bozor bo'lyapti hozir. Mana o'zingiz bilasiz, 2025-yilda kazinoga ruxsat berildi. Yangi communitylar qurilyapti, ostrovlar qurilyapti. Entry price deydi. Narxlari hozir juda ham yaxshi kiradigan payt investorlar uchun. Nafaqat u yer, даже Abu Dhabi ham yaxshi bo'lyapti hozir. Kelajagi yaxshi, perspektivasi juda go'zal. Xo'p, to'g'risi yana 1 soatlik suhbatimiz bor edi, lekin aytilgandek ketadigan joylar bor. O'shanga ikkinchi suhbatni keyin davom ettiramiz. Endi bitta sharti bilan, agar kommentariyalar yaxshi bo'lsa, haligi Jahongir Latif ukam aytgandek olovdan berishib yuborsa qilamiz. Agar hech kimga unaqa katta qiziqish bo'lmasa, bizni ma'lumotlarimiz nima deydi, ma'lumotlarimiz foydali bo'lmagan bo'lsa, darsh qilish keragi yo'q. Yo'q, foydali bo'ldi, chunki bizda unaqangi endi kerakli odamlar ko'radi. Ko'proq men o'zim qiziqqan bizneslarga, o'zim hurmat qilgan insonlar bilan gaplashaman. Chunki men ikkinchi mavzuim shu ediki, biznes haqida edi. Chunki ko'pchilik biznes qurmoqchi. Bu haqida ko'p savollar bor edi. To'g'risi bugun ulgurmadik, keyingi safariga, chunki u qiziqroq bo'lardi. Bitta narsa bordi, bitta muhim narsa. Siz menga bu masalani taklif qilganingizda mening shaxsiy fikrim shunaqa bo'ldiki, mutaxassis sifatida agar kimgadir
tajribamiz foydali bo'lib, maslahatimiz foydali bo'lsa, biz undan xursandmiz. Bu yerda lishniy brend ko'tarish yo aytaylik reklama emas. Suhbatimiz faqat shu mutaxassisligimiz to'g'risida bo'ldi. Qo'limizdan kelgancha maslahatlarni berdik deb o'ylayman. Agar qo'shimcha ma'lumotlar kimgadir qiziq bo'lsa, uy oldi sotdi yoki kompaniya ochmoqchi bo'lgan odamlar, qanaqadir savoli biz tomonidan kerak bo'lsa, pastida qoldirib ketsak, agar imkoniyat bo'lsa, Albatta. silkani murojaat qilishi mumkin. Qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Maqsad shu. Va sovg'ani esdan chiqarmaylik. O'sha birinchi sovg'a kimga bo'lardi? Siz bilan suhbat, ishga olishga imkoniyat, sizga ishga kirishga imkoniyat bo'ladi. U mana shu podkastdan olingan insider, eng kuchli insider. Ikkinchisi bizniga, investorlarga, Dubaydan ko'chmas mulk olmoqchi bo'lgan insonlarga edi. Uni kommenti qanaqa bo'lishi kerak edi? Yaxshi, bizni mana shu investitsiya sohasida qiziq bo'lgan savol. Qiziq bo'lgan savol. Yoki bo'ldi shunaqa Именно yoki savol ko'chmas mulk to'g'risida. savol berib turib naqangi bo'lsa-chi, просто Dubayga kelib ketish bo'lsa-chi, investor bo'lmoqchi bo'lmasa-chi. Endi xo'p, bu ham yaxshi. O'shanga men o'yladimki, balkim o'zlariga yozib, rostdan qiziqadigan bo'lsa, keyin o'sha Bo'pti, uy olsa deylik, bo'pti. Uy olsa biz qaytarib olmasa ham uy olmoqchi bo'lgan potensiali bor endi uy olmoqchi bo'lgan odam olish kerak-ku baribir. Biz agar qo'limizdan kelgancha yo'l ko'rsatsak. Uy olsa bo'pti aytaylik, uy olsa biz chiptasini, samolyot chiptasini и gостинitsasini biz qoplab beraylik. Uni ham o'sha lichkaga nima qilib beramiz, chunki yozilsa bo'ldi. Aka, vaqtingiz uchun rahmat. Lekin yana bitta aytib o'taman, juda ko'p savollar qolib ketib qoldi, ulgurmay qoldik. Chunki ikkita naqangini ham olishimiz kerak, qamrashimiz kerak mavzuni, ulgurmay qoldik. Keyingi safariga rozi bo'lasiz aka, sog' bo'ling. Rahmat katta.